O'rtoqlaring bormi? Mana shunaqa нервный o'rtoqlaringga mana shunaqa sport anjomlarini olib bersalaring, yo'qsa o'g'illaring, qizlaring mana shunaqa bo'lsa, mana shunaqa sport anjomlarini olib beringlar. Narxlari qiziqarli joyi 1 million 8 mingdan 3 million 8 ming so'mgacha ekan. Aka, 600 ming so'mgacha, uzr so'raymiz. Bularda набор lar ham yo'q bo'ladi. Bularni pastga tushirsalar ham bo'laveradi, xohlagan turda ishlanaveradi. Ara ham olib olgan ekan, qaranglar, chaqmayapti. Va mana pressniki 1 million 600 ming so'mdan, eng qiziqarli joyi bittalik pressdan 10 taga bo'lib olsalaring bo'laveradi. Bemalol ishlayverasizlar. Buni ham доставка qilib beriladi. Endi tennisli stollarimiz bo'lsa 1 million 600 ming so'm, buni 10 kunda pulni chiqarib olar ekansiz. Eng kami qishloqlarda 30 ming so'mdan qo'yayotgan. 5 soat ishlasangiz 10 kunda 150 mingdan chiqar ekan. Qaranglar, 1 million 600 mingga olyapsiz, 10 kunda chiqarib yuboryapsiz. Qolgani faqat foyda, faqat foyda. Nimaga? Non yemaydi, benzin ichmaydi, tok so'ramaydi. Hamma taraflama sizlarga foyda bo'ladi. Xohlasalar uylaringga olib boringlar, доставка lari mutlaqo bepul. Xohlaganlaringni bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqarasiz. To'liq videosi Gazini bos YouTube kanalida bo'ladi. Bizda yangi bo'lsangiz, подписка sini bosib qo'ying. Bular xohlagan joyingizga jilaveradi. Дом larga, etajlarga, hamma yoqqa tushaveradi.